Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Gapiga qaraganda, Zokir sutdek oppoq. Qancha ishlarni buyurgan u edi-ku. Endi suvdan quruq chiqmoqchi. Men nima bo'lsam bo'laveray shunday demoqchimi? Demak, menga yordam ham bermoqchi emas. O'zim cho'kib ketaveraman. Yoki u bo'shamaydi-yu, shunchaki ogohlantiryaptimi? Unda menga nega hammaning munosabati o'zgarib qoldi? Urab turgan, hamma yaqinlarim siljib qolishdi. Biri kasal, biri pensiyaga chiqyapti. Unisi ko'chib ketyapti. Bunisi bola chaqasining yonida oyog'ini yozib o'tirmoqchi. Kun sayin xizmatkor shogirdlar ham oz qolyapti. Hali menga hech narsa bo'lgani yo'q-ku. Yoki odamlar mendan aqlliroqdir. Odam bir marta yashaydi. Men sharmandalik tavqilanatini ko'tara olmayman. Akam, kimning nomiga nima qurgan bo'lsang, og'zingni mahkam qil dedi. Buni uddalayman. Biroq buxgalteriyani-chi? Anava alkash halitdan nag'masini boshladi. O'shani qattiq ushlash kerak. Uni aldab, yaxshi gapirib yo'lga yurgizish lozim. Pul bor, juda bo'lmasa o'shanga ilib yuborilaveradi. Zokirning uyingni olishmaydi, ammo yeganingni qusasan degani nimaga ishora? U ko'p narsani biladi. Siyosatning ichida. Demak, meni ham ipimdan ignamgacha tekshirishadi. To'nim bichilgan shundaymi? Nega Zokir xotirjam? Men Galvarsning oldida uning ishi pishiq ekan. Xullas, u g'amini yeb yurgan. Hamma ishini mening qo'lim bilan qildi. Endi suvdan quruq chiqadi. Nahot o'z jigarini chuqurga itarib, endi men nima qilaman? Qurayotgan uyim, shuncha kvartiralarim, bosh keti yo'q qurilishlarim, do'konu mashinalarim sanab sanog'iga yetib bo'lmaydi. Ularni qanday yashiraman? Shundoqqini olib qo'yishsa-ku, xo'p-xo'p. Baribir tiqishadi. Boshqa yo'l yo'q. Qaysi gunohlarim evaziga padaringa la'nat, pul, boylikni deb shunday bo'ldimmi? Mansurning yuragi guppillay boshladi. Ko'ziga sirtmoq, turma azoblari yaqqol ko'rinib ketdi. Sharmandalikchi, do'st dushman nima deydi? Faqat o'lim shuguna qutqaradi. U yalt etib peshonasidagi soatga qaradi. 12:30. Ishxona ko'ziga shundayin yomon ko'rinib ketdiki, ko'zlarini yumib oldi. Boshini changalladi. Bu alfozda qancha o'tirdi bilmadi. Shart o'rnidan turib seyfni ochdi. Konyakni oldi. Ich Mansur, ich. Tamom bo'lganing shu, dedi u o'ziga o'zi. Ana voqeadan keyin endi sira ichmayman, qo'lga ham olmayman degandi. Hozir ichishdan, dunyodagi barcha narsadan ko'z yumishdan, nimadandir taskin topishdan o'zga hech narsa ko'rinmasdi ko'ziga. U konyakni ochdi-da, shishani ko'tarib icha boshladi. Istak amoli bitdi. Tezroq ichkilik elsa-yu, teskari aylanayotgan dunyoni unutsa. Shu bois shishani siqimlagancha bot-bot g'o'ltillatib ichar, xonada tinimsiz u yoqdan bu yoqqa yurardi. Oxiri shishani bo'shatib, shoshilinch ikkinchisini ochdi. Endi odimlari yengillab, qadami g'ayri-ixtiyoriy tus oldi. Tik turishga, harakatlanishga ehtiyotlik talab etilayotganga o'xshadi. Mansurbek, siz bilasizmi siz kimsiz? Deya qo'lini arra-arra etib, kimgadir aql o'rgata boshladi. Tuyqus atrofiga alangladi. Qayerdadir Nabiy Musayevich turgandek bo'ldi. Keyin onasining yig'isini eshitdim-ye. Bir vaqt tark etgan qushi o'ziga kelganday bo'ldi. Qarasa o'zi yig'layotibdi. Ha, Mansur voy, dedi u o'ziga o'zi zo'raki iljayib. Nega yig'layotibsiz? Qo'rqyapsizmi? Qo'lidagi shishani og'ziga oldi. Suyuqlik to'kilayotganini elas-elas sezdi. Yaxshi, orom kursi yonida ekan. O'zini tashladi. Ayajon, dadajon, qayerdasizlar? Dadajonim, meni kechiring dadajon. Kotibaning o'rnida uyqusirab o'tirgan Komilbek baqiriqni eshitib, xonaga kirishga jazm etdi. Qarasa xo'jayini adoyi tamom, boshini hali orqaga, hali oldinga tashlab chayqalyapti. Oyog'ining ostida ikkita shisha dumalab yotibdi.
biridan anchagina konyak to'kilgan. Ko'milbek avvaliga nima qilishini bilmagan edi. So'ng ortiga yugurdi-da kanizaga telefon qildi. Xo'jayinni, akamni sal, yo'q, qo'rqmang. Ko'p ichvoribdilar shekilli. Xo'p bo'ladi. Deyarli behush Manzurni bir amallab mashinaga olib chiqdi. Komilbek baquvvat bo'lishiga qaramay, uni bazor joyladi. Sudralgan oyoqlarini ichkari olib, eshikni berkitdi-da yo'lga ravona bo'ldi. Uyga yetib kelarkan uzoqdan kanizani tanidi. U mashinaning chiroqlari tomon chopib kelardi. Mashina yaqinlashgach ortiga chopqilladi. Borib darvozani ocha boshladi. Komilbek mashinani to'g'ri ichkari haydadi. Ikkovlashib Mansurni zo'rg'a uyga olib kirdilar. "Aya, men ketdim," dedi xorg'on Komilbek. "Qayerda ichdi bunchalik?" so'roqqa tutdi Kaniza. "Kabinetda. Kim bilan? O'zlari yolg'on gapirmang. Qayerga borgandi?" "Iye, nimaga yolg'on gapiraman? Bugun kabinetlaridan chiqmadilar. Hamma ketdi. Kechki paytoq ketishgandi. Akam o'tiraverdilar. Soat 12 da ham chiqmadi. Uyqum kep ketib, sovqotib, kotibaning joyiga kirib o'tirsam baqirdilar. Kirsam shunaqa. Ey Xudoyim, o'zing saqlagina, mayli boravering." Komilbekka javob berdi Kaniza. Komilbek ketgach, darvozani berkitib ichkari kirgan Kaniza, "Bunisi qandoq ko'rgulik bo'ldi," deb yig'lay boshladi. Adoyi tamom bo'lgan Mansurni yechintirishga tutindi. "Bizga ko'z tegdi o'zi," o'ylardi u. "Nimalar bo'lyapti o'zi? Nima qilsa bo'ladi?" Miyasida quchg'on o'ynayotgan fikrlari jo'yali tomon oqmas, bosh qotar, chorasizlik, ilojsizlikdan yuragi orziqar, ko'ngli ozardi. Tongga qadar ko'zini yuma olmadi. Xirillab, pishillayotgan Mansurning bir daqiqa ovozi tinsa, xavotirga tushar, engashib yuragiga quloq tutardi. "Bechoraga juda qiyin bo'lyapti ya oxirgi kunlarda. Gunohini o'zing kechirgin. Xudoyo, hammamizning rahmimizni yegin iloyim." Tili qaltirardi uning. "Doktor chaqirsinmikin?" "Nima deb chaqiradi? Ichkilikdan tutab yotgan bo'lsa, ularga nima deydi axir? Bu Mansur akaga nima bo'lyapti o'zi?" Mansur kunduzi choshkoqda sal o'ziga keldi. Ko'zini bir ochdi-yu, yon boshga ag'darilgancha yana pishillay boshladi. Yoniga keltirib qo'yilgan qatiq, suv, sharbatlarga qayrilib qaramadi. Ko'zi abgor o'tirgan kanizaga tushdi-yu yumildi. Ko'zlarini ko'rib kaniza hayron. Ilgari bunday holatda ko'zi ochilganda kanizaga o'tinib, uyalib boqardi. Bu gal ko'zi g'alati, vahimali ko'rindi. Ishqilib, Xudo o'zi asrasin balo qazodan. Xonaga oyoq uchida kirgan xizmatkor mastava tayyor deb ketdi. "Suv ichasizmi Mansur aka?" yelkasiga qo'lini qo'yib so'radi Kaniza. Mansur qimir etmasdi. "Kaniza, hayot bir tekis emas. Bunaqa narsalar bo'ladi-da. Kimning hayoti tekis o'tibdiki, bizniki o'tsa?" deya o'ziga tasalli berishga urinar, ko'krak qafasi qisilib, nafas yetishmayotganday sezar, bularning barini o'zidan uzoqlashtirishga ming urinishiga qaramay, noxush o'ylar obdon bostirib kelayotgandi. Bu sir haqida birovga aytib, yig'lab bo'lsa ekan, qishloqdan onasini chaqirishni o'yladi. Biroq nima foydasi bor? U nima, Mansurni ilgargidek tuzatib berarmidi? Qo'shilishib azob chekadi xolos. Bu yerda bittayu bitta bilgani bozorchi Salima, qo'shni. U ham bozordagi bekorchi gaplarni gapirib quloqni batang qiladi. Birov u bo'pti, birov bu bo'pti. Bundan boshqa gap yo'q. Qizidan noliydi. Shu yaloqur bir narsa ta'ma qiladi. Hozir shunday tinch, farahli kunlarni qo'msab ketdiki ko'ngli. Qani endi Mansur akasi ilgargidek sirli va vukorli yursa, olam charog'on, atrof yorqin bo'lsa, nega har doim insonning istagani bo'lavermaydi? Nega kambag'allik ham g'urbat, boyligida oshiga pashsha tushib tursa, bu qanday sir-sinoat o'zi dunyo degani?
kechagi ichimizga sig'may yurgan kunlarimiz qani? Qayoqqa yo'qoldi? Hozir shu onlarda kimningdir baxti kulayotgandir. Kimdir bizga o'xshab maxb bo'layotgandir. Dunyoning tosh tarozisi bormi o'zi?